Salom hammaga, sizlar bilan Davron gang. Assalomu alaykum hammaga. Bugungi video richmanga qarshi bo'ladi. Prosta ko'ringlar, tomosha qilinglar. Bitta like, comment yozib qo'yish esdan chiqmasin. Chust upravleniya arzon UC xizmati, ishonchli akkaunt savdo, hammasi ana Telegram kanalimda bemalol o'tib murojaat qila olasizlar. Gap yo. Qanaqasi yotolmadi. Is over and the blue team
is in the lead. Ne yapıyor? The blue team leads with 30 seconds left. Victory!